Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz, azizlar? Hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisidamiz, azizlar. Bu yerda biz sizlarga hozir umraga qayerdan qanday boriladi, narx navolar hamda гостиница larning taomlari, uzoq yaqinliklari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying, azizlar. Biz video съёмка mizni boshladik. Azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kechayu 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makkai Mukarramada bo'linadi, azizlar. Гостиница larimizning oraliq masofasi 250-300 metrda, Madinada 250-300 metr, Makkada esa 800-900 oraliq masofani tashkil qiladi, azizlar. Гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi. Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, azizlar. Undan tashqari sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz ham bor, azizlar. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga ziyoratlar ham bor, azizlar. Undan tashqari Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga bonus qilib Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Albatta bularning barchasi malakali, tajribali ellikboshilar tomonidan olib boriladi, azizlar. Xo'p, azizlar, bemalol ofisimizga kelib to'lovlarni ham qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam Telegram, WhatsApp orqali to'lovlar qilishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga Centrum счёт raqamlarini beramiz. Siz o'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan to'ldirishingiz mumkin, azizlar. Загран pasportingizni ham tashlaysiz. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsalaringiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan, Centrum rasmiy kassalari bor. Загран pasportingizni olib, bemalol kelib to'lov qilib, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Reyslarimizga keladigan bo'lsangiz, reyslarimiz, azizlar, hozirgi kunda har haftaga reyslarimiz bor. Haftaning har seshanbisiga Toshkent Jidda yo'nalishli reysimiz bor. Haftaning har chorshanbisiga Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Bemalol aloqaga chiqing, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Undan tashqari firmamiz tomonidan mana bunday yostiqchalar, ho'p, hamda kamzilcha va mana bunday bejiklar va sumka beriladi, azizlar. Bularning barchasi firmamiz tomonidan beriladi. Agarda siz Farg'ona aeroportidan uchmoqchi bo'lsangiz, Farg'ona aeroportida beriladi. Agarda Toshkent aeroportidan uchmoqchi bo'lsangiz, Toshkent aeroportida bularning barchasi beriladi, azizlar. Ho'p, to'lovlarimiz qanaqa bo'lyapti desangiz, azizlar, to'lovlarimiz hozirgi kunda Farg'ona Jidda yo'nalishli to'lovimiz 1025 dollardan deb belgilandi, azizlar. Toshkent Jidda yo'nalishli reysimiz esa 1000 dollardan qo'yib yubordi, azizlar. Bemalol shoshilib qoling, ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha.